Xudo yaxshimi jigarim? Ведущий zo'r. Rahmat, Allohga shukr. Alhamdulillah. Bojadan olib kelmaysanmi jigar bir sikamiz. Хорошо, хорошо, хорошо. Да, хорошо. Onangni sikaman, pulingga Хорошо. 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 Onangni eshak sikib jalabdi bolasi. Хорошо. Хорошо, Onangni хорошо. siksa haromi. Хорошо. Mani tanimadingmi? Nikni tanimadi. Sani nikingga qo'tog'im, Хорошо. Trev onangni ko'tiga sikay Хорошо. haromi. Voy valla. Eshak sikib. Yomon bo'ldi-yu. Haromi. Sani uzringga qo'tog'im onangni eshak sikib. Man nima qilayin endi buni? Voy onangni sikay. Ana chiqdi. So'kinmaslik kerak 4 kunlik dunyoda. Aql inoq va durujni bo'lib yashash kerak. Shunaqa gaplar. To'ppa-to'g'ri. Assalomu alaykum, hormanglar. Va alaykum assalom. Abdurahmon qayoqda yursa, mana bu haromilar so'kibdi. So'kyapti. Ha, onangni eshak sikka haromi, donatorligingga qo'tog'im. Voy, ey. So'kmanglar, so'kmanglar. Yaxshi inson bu odam. Ya man birovni so'kkan inson emasman. Keladi bular chestimga tegyapti mani. Ha, e'tibor bermas. Va alaykum assalom Bahor. Vesna. Qiz bolaman deyman-da, o. Nima yozyapti? Vgni chiqib gapirmang-de. O'zi bilan gaplashmaysizmi? Ya man uyalaman gaplashishga. On Onangni eshak sikir parkinglarga narx ko'tarilibdimi? Tak, birinchisi. Sog'indim ko'rinmas. Aka dedim. Ahmedova, Ahmedova deydi u. Chiroyli chiroyli qizlar. Voy voy ey. Mardikorlar, qattasizlar, mardikorlar. Pastda hammasi. Mardikorlar, jigarlarim, chiqinglar. Suhbat quramiz dildan. Dadaxon ko'tingga qo'l ekan. Voy, bu kepka kim bo'ldi? Jalab dedi. Dadaxon ko'tingga gul ekaman jalab. Rahmat, rahmat. Men onangda amiga borki nima ekaman bilasanmi, haromi? Sanga ukacha ekaman. Baron, jigarim, qalaysan? Baron. Ya tut debdi, onangda amigasiga haromi, basharingga qottog'im.